Men adabiyotni qismatim deb aytib qo'yganman. Buni o'zim bilaman. Alloh biladi. Qismatim demaganimda men bu yerlarda yozuvchilar dala hovlisida makon tutmay, xotin bola chaqamning yonida yurardim. Tuzukkina ro'znoma yoki jurnalga muharrirlik qilish ham qo'limdan keladi. Nima qilay? Hayot shunday bo'ldi. Shukur Xolmirzayev. Adabiyotni qismatiga aylantira olgan adib. Uni zamondoshlaridan biri kimsasiz orolda o'z xayollari bilan yolg'iz qolgan Robinzon Kruzoga qiyoslasa. Boshqalar esa hikoya janriga bemisil o'zgarishlar olib kirgan Hemingwayga o'xshatardi. Bu tashbihlar ham bejiz emas albatta. Zero Shukur Xolmirzayevning yashash tarzi qisman bizga Robinzonni eslatsa, hech kimni takrorlamaydigan ijodi tufayli allaqachon klassik yozuvchiga aylanib ulgurgandi. Soxtalikni xushlamaydigan, bir umr adabiyotni o'rta miyonalardan himoya qilib kelgan Shukur Xolmirzayev hayotda birovga yoqayin deb yashamadi. Aksincha, buyuk adabiyot qarshisida na o'zini, na o'zgani ayadi. Dormon. Tumanzor qo'ynida kezaman. Qarshimda Shukur Xolmirzaning dala hovlisi. Go'yoki poyonsiz yuzayotgan qayiqqa o'xshar. Tolqin eshkak esha yotir. Shukur Xolmirza. Shukur Xolmirzayevga ilhom bergan zamin, Surxondaryo tog'lari, san'at asariga o'xshash go'zal manzaralaridir. Bulg'usi adib mana shu muhit va shu yerdagi chapani odamlar, zamondoshlaridan biri ta'kidlaganidek, choriboylar va panjiboylar davrasida ulg'aydi. Maktabda o'qib yurgan kezlarimda ajoyib domlalarimiz bo'lardi. Adabiyotdan dastlabki saboqlarni shu kishilar berishgan. Bu paytlari televizor yo'q edi. Suyanganimiz faqat kitob bo'lgan. Buning ustiga menga momom rahmatli juda ko'p ertaklar aytib berardilar. Goho jonlariga tegib ketsam, ezma chuvuk derdilar. 8-chi sinfgacha yaxshi odamlarning qo'lida o'qidim. Bir kun ov qilib yurib, yo'lni topolmay qoldim. Keyin amallab uyiga qaytib kelganimda nimadir yozgim kelaverdi. O'sha kuni xatarli so'qmoqda degan ilk hikoya yozdim. Talabalik yillaridayoq Shukur Xolmirzayevning Oq otli, 18 ga kirmagan kim bor nomli qissalari chop etilib og'izga tushgandi. U hatto taniqli adib Abdulla Qahhordan To'lqinlar qissasi uchun xat ham olgandi. Hurmatli Shukur Xolmirzayev, Sharq yulduzida bosilgan To'lqinlar povestingizni o'qidim. Povest yaxshi taassurot qoldirdi. Butun asar davomida qisqalikka intilasiz. Yozuvchilikda ko'zingiz ochilib kelayotgani ko'rinib turibdi. Nazarimda povestning nomi to'g'ri emas.
keyingi ishlaringiz baroridan kelsin. Salom bilan Abdulla Qahhor. Shu falakning gardishi bilan dastlabki asarlarni yozgandir. Adla kegini atrofida bir o'ralish qolganmiz. Men bir xato qarimdan keyin bordi keldim. Bizlar savodsizmiz bolam. Mana men Google bilan chexibdigina o'qidim. Sizlar ko'p o'qinglar dedi. U odam tug'ma endi ijodkor, tug'ma buyuk odam edi, lekin shunaqa deb kamtarlik qilardi. Universitet bitirgandan keyin 18-20 yil kim bor chiqqandan keyin men 5-6 yil yozmay qo'ydim. Shug'ullanib ketdim shu bilan. Qaytadan o'qiy boshladim. Sholokhovdan boshlaganman. Tolstoyga o'tganman, Turgenev, Chexov, Qomagin, Gogol, Veresay bir bala orusda qolmadi-da. Keyin fransuz adabiyotini o'qiy boshlaganimda o'zimdan ko'rinib qola boshladim. Bir shuncha ulug'lar bor ekan. Bek hamma narsa yozilgan ekan. Senga nima bor? Ketdim, yozmay yurdim. Yo'q, bu baribir boya aytganimda ehtiyoj ekan. Gapirmasang yorilib o'lar ekansan. Keyin har bitta uchun adabiyotda joy bor ekan. Shukurxon Mirzayev bilan birinchi uchrashuvim 9-sinf sinflik paytimda, o'sha o'smirlik, o'spirinlik yillariga to'g'ri kelgan. Shunda Yangiboy Shoymardanov degan bizni qishlog'imizdan chiqqan ajoyib bir shoir bor edi. Shu kishi bilan Toshkentga kelganman. Ana shunda men Shukur akani birinchi marta ko'rganman va u kishining suhbatlarini, ular suhbatlashayotgan suhbatlarga bir o'spirin sifatida chekkadan qarab turganman. Umuman hech kimga boshqa odamlarga o'xshamagan, boshqalarga o'xshab gapirmaydigan ham, boshqalarga o'xshab o'zini bir o'xshamaydigan jihatlar bilan birdan tasavvurimda qolgan. O'sha suhbatda jahon adabiyoti haqida, jahon adabiyotining ulug' namoyandalari haqida, ularning asarlari haqida nihoyatda yonib gapirgan edi. Men shunda hayron qolganman, shunday katta adiblarni Tolstoyday, Aytmatovday yoxud boshqa adiblarni asarlari haqida gapirganda shu butun sahifalarni yoddan aytish darajasida yoddan aytib berar edi. Talabalik yillarimda Matyoqov Qo'shjonovning to'garak mashg'ulotlarida Ko'z yomg'iri degan hikoyamni muhokama qilishdi. Hikoya Domlaga ma'qul tushdi. Keyroq Domla bilan qovga chiqdik. Domla yo'lda kesilgan nok daraxtini ko'rib, ko'zlariga yosh oldilar. Domla, sen ham tabiatni yaxshi ko'r, sen ham yig'lashni o'rgan, dedilar. O'sha tabiatdan, o'sha soddalikdan, meni odam qilgan tabiatdan, meni odam qilgan bir fidoi insonlardan, tuyg'ulardan, fikrlardan uzoqlashdimmi? Men bir kosmopolitga o'xshab o'zimni yo'qotib qo'yaman. Tosh ko'rsa hikoyasi o'sha nimani erkti istab yozilgan dastlabki adabiyotimizdagi baquvvat hikoyalardan biri. Bunda xalqni agarda xalqni hadib jig'i tegaverish kerak emas. Agar odamlarni jig'i tegaversa, bir ko'tarilsa og'ir tosh ko'rsa hammayoqni vayron qilish mumkin. Ko'p ishlar bo'lishi mumkin. Bu xalq bilan hisoblashish kerak degan nima edi? Bu hikoya juda mashhur bo'ldi. Hatto shunaqa ham bo'ldiki, u yerda ba'zi bir gaplar bor edi, keyin kitob nusxalariga kirmagan. Toshkent oqshomi gazetasida
nusxasini olib shuni qayta tiklash kerak menimcha. Shukur Xolmirzayevga eng ko'p shuhrat keltirgan adabiy janr bu hikoyachilik bo'ldi. Shukur Xolmirzayev avvalo odam haqida yozdi. Tirik odam haqida. U obrazlarni to'qimadi. Aksincha, hayotning o'zidan izladi. Ko'tarinki pafoslarsiz, bo'yamasdan borini boricha tasvirlash san'atini Shukur Xolmirzayev juda yaxshi egallagan edi. Shukur Xolmirzayevning hikoyalaridagi qahramonlar kimga o'xshaydi? Bu qahramonlar tom ma'noda o'zbekning o'ziga o'xshaydi. Aynan shu xususiyati bilan ham bu hikoyalar o'z davrida yangi hodisa hisoblandi. Kunlarning birida u kishi o'zbek xarakteri degan hikoyani yozib chop etilgan ekan. Men shu hikoyani o'qiganimdan keyin yozuvchi bilan uchrashib qoldim. Shukur akaga aytdimki, hikoya nihoyatda o'xshash bir betakror bir asar bo'libdi. Faqat mening nazarimda shu Aleksey Tolstoyning Ruskiy xarakter hikoyasining tarjimasiday bo'lib qopti. Mabodo bir kun kelib ruschaga tarjima qilinganday bo'lsa, o'zbekski xarakter bo'lib qoladi va o'qigan odam darrov Tolstoyning hikoyasini eslaydi. Degan edim, chindan ham shunday bo'lib qopti dedi-da, keyin xullas variantlar o'yladik. Mening nazarimda dedim, men endi o'kishiga shu bu o'zbek xarakter emas, balki o'zbeklar degan nom bilan atalsa bo'lar. Nimagaki u ruskiy xarakterda bitta odamning xarakterini ko'rsatish maqsad bo'lganda millatning qudratli jihatini bitta odamni obraz orqali tasvirlagan. Shukur Xolmirzayevning balandligi shundaki, bitta hikoyani ichida o'zbekning turli tuman qiyofali ekanligini, lekin o'zini birov uchun fido qilib yuborish qo'ldan keladigan odamlar ham borligini bitta hikoyaga jamlagan. Turli tuman o'zbeklar, shuning uchun buni o'zbeklar deb qo'ysak ma'qul bo'ladi degan edim. Ma'qul dedi va u kishining roziligi bilan adabiyot darsliklariga shu o'zbeklar degan nom bilan kirdi. Afsuski biz endi shuni keyingi nashrlarida biz bexabar qoldik-da, shu keyingi nashrlarda ham o'zbek xarakteri holicha ketdi. Haqiqatni ro'y-rost yozavergani uchun jamiyatga sig'magan ustoz hikoyasidagi istidodli talaba yigit deysizmi? Umr bo'yi sobiq tuzumning yolg'on mafkurasiga aldanib, umrini shamollarga sovurgan kechagi kun kecha hikoyasidagi Sobirova obrazini olasizmi? Yoki keksa g'ijjakchi hikoyasidagi ko'pchilik tinglamay qo'ygan musiqasini xos odamlar davrasida chalib baxtiyor bo'lgan g'ijjakchi personajimi? Bu obrazlar o'z davridayoq chinakam hodisaga aylangandi. Shukur aka bitta bo'sh asar yozgani bilan yozuvchilikni suiiste'mol qilgan yo'q. Biz endi qo'limizdan keladi, taltayib, mana bunday qilamiz degan gap bo'lmagan unda. Har gal yozganda bir qiziq odati bor edi. Bog'da borsam agar yozishdan oldin soqolli olingan, shlyapa kiyilgan, oyoqda tufli shu orasida bo'lib o'tirardi. Borib bir ko'rgan odam aytardiki, bu yoqqa ketadi. Yo, u yozayotgan bo'lardi. Yozishni boshlagan bo'lardi. Yozishgacha bo'lgan Shukur Xolmirzayev, yozishga o'tirgan Shukur Xolmirzayev boshqa odam. Umuman Xolmirzayevning obrazlari adolatsizliklarga qarshi isyon qilgan kishilarning yaxla tipaji edi. Bunday asarlarni maxsus tayyorgarliksiz o'qib bo'lmaydi. Qaysi hikoyasini olmang, ular o'quvchini o'z yo'rig'iga solib chalg'itmaydi. Unga hukm o'tkazmaydi. Ya'ni yozuvchi o'z asarlarida ortiqcha aqllilik qilmaydi. Kitobxonni o'zi bilan teng ko'radi. Uni nasr bog'ida o'zi istagandek sayr qilishga imkon beradi. Va xulosani ham kitobxonning
o'ziga ishonadi. Bu darajada masalan hikoyalar endi 3 tom hikoya. Hali o'zbek adabiyotida 3 tom hikoya meros qoldirgan yozuvchi yo'q. Hikoya bo'lganda ham qanday hikoya deng, har bir bu durdona jahon adabiyoti durdonalari bilan. Jahon adabiyotining eng o'sha mashhur hikoyalari bilan har qanday davrda ham, har qanday zamonda ham, har qanday badiiy mezonda ham bellasha oladigan hikoyalar. Meshkur Xolmirzayevni shu jihatlariga u ijodiy mezonlarda ham. Ijodiy mezon desam noto'g'ri bo'ladi. Umuman ijodiy prinsiplarda, ijodiy nizomlarda ham, ma'naviy nizomlarda ham orqaga chekinmagan odam. Shunday suhbatlashib o'tirar edik, masalan o'sha paytlarda aytardi, hikoyani men endi bildim. Hikoya degani bu hasratingni ayta bilish degani ekan dedi. Men hikoya yozmayman, hasratimni aytaman degani. Tasavvur qilgin kim? Kimdir shunday yashashi kerak ekan. Men shunday yashabman. Sufiylardek. Ammo sufiylar dunyoni o'zgartirishga ko'p ham harakat qilmaganlar. O'shalarning yo'lini ko'proq o'rganishimiz kerak ekanda. Shukr akaning uyiga kirgan kishi hech qachon quruq qo'l bilan chiqmagan. Qo'li uzun bo'lib quruq qo'l bilan kirgan bo'lish mumkin. Lekin quruq qo'l bilan chiqmas edi shukr akaning uyidan. Nimanidir haligi juda bir ko'zga asrab yurgan bir qadimda chiqqan bir noyob kitobimmi yoki o'zi bir o'qib tugatib o'shani deyarli o'sha mazmunini yodaki biladigan darajaga kelgan eng bir zo'r kitobini qo'liga ushlatib chiqarib oladigan odati bor edi. Men yomon yozuvchi emasman. Meni asarlarim, xususan hikoyalarim o'zbek adabiyotida yangi bosqichdir. Buning izohini bilgichlardan so'rash lozim. Mening yuragimdan o'zga do'stim yo'q, yaqin yo'l olmagay g'anim yo malik, lekin bilib qo'ying hech kim hech mahal menga pand bermagan yuragimchalik. Shu sherni Xosiyat Rustamova men u kishidan eshitganimdan yodlab olib Shukr akaga aytib berganman. Shukr aka tabiiy bu sherda hali xabari yo'q, bu sher uzun shermi, balki to'rt qatormi, buni ham bilmasdan qayoqqa to'xtab yo'lda ketayotgandik do'rmon yo'lida. Qayta o'qi degan. Qayta o'qigandan keyin juda ham yaxshi yozibsan, lekin ayolda hidi kelyapti degan bir so'zda aytgan. Men ochig'i juda karat holatga tushganman. Shukr aka buni ayol kishini yuragidan otilib chiqqan satrlar ekanini shunday bir katta san'atkorona ko'p yillik tajribadan ham tashqari bir iste'dodning nuri bilan ko'rib anglagan edik. Shukr aka bu meni she'rim emas, bu Xosiyat Rustamovani she'ri, Xosiyat opani she'ri desam, ya unday bo'lsa avliyo bo'lib ketibman-da deb bir hazilga burib qo'ygan. Shukr Xolmirzayevning qolipga tushmasligi dastlabki hikoyalaridan boshlab tanqidchilarni garangsitib qo'ygan edi. Ashaddiy mafkura paraslar uning qahramonlarini singdira olmadilar va dedilarki, Xolmirzayev sho'ro odamlarini atay qo'pol va to'pori va hatto ovsar etib tasvirlayapti. Shukr akaning adabiyotga millatning oddiy realist yozuvchisi bo'lib kirgani haqidagi so'z aytilmay qoldi. Sababi oddiy. U yozgan narsalarda zamon talab etmish sotsialistik realizm, quruq maddohlik yo'q edi. Binafsha hidlang amaki degan O'lmas Umarbekov haqida, umuman o'zbek adabiy muhiti haqida go'zal bir manzara chizilgan Botir Zokirov shaxsiyati, Uchqun Nazarov shaxsiyati, O'tkir Hoshim shaxsiyati,
özünün şahsiyeti, ayollarının şahsiyeti, Mutal Burhon şahsiyeti, Abdulla Orif'te fenomenlerinin şahsiyetine şu kadar bir naziklik bulan, şu kadar bir içkinlik bulan ve yazıcının noktaya nazar bulan. Çünkü kadar maharet bulan tasvirleyen ki, hali biz o eserlerinin kımmetini unçalıyam, düşünüp yetkenimiz yok. O zamanıge münasip davrıge muvaffak tarzda bu Uzbek hikayeçiliğinin cüde belen mertebeye kütardık. Şu için bir yolda, eğer bura bir katta hikayen aviz çıksa, şükür halımıza evin çiğitle bir nasıl karışıklıyım. Keyin romançilik diyen bir tecrübeler kıldı. Lekin o özünü bana bir dramayam yazdı, kıssayam yazdı, 18'e kırmakam var. Biz şimdi onu okuyan peytlerini biler miyiz? Birinci tasarruatlarını. Yok ki başka kıssaları. Lekin o kuşu özünü hikayenavis deyipler. Şu hikayeçiliğin ustası deyipler. Hakikaten şuna kadar. Qahar haqida juda hurmat bilan gapiradi. Ko'p mehnat ham singan abla qahardi. Lekin shukr Xolmirzayev hikoyalari qahardan ko'ra hayotiyroq. Bugungi hayot, o kishi ko'proq o'tmish haqida yoz. Bu o'zimiz yashab turgan davr, o'zimiz bilan nafas olayotgan odamlar haqida gapirishi jihatdan ham o'ziga xos. Kundalikdagi ma'lumotlarga qaraganda yozuvchi barchasiga qo'l siltagan. Xavsalasiz bo'lgan paytlari ma'lum muddat yozishni ham tashlab qo'ygan. Lekin uning shourida yashaydigan bir Gamlet yozmasdan tura olmasdi. Shuning uchun sevimli yozuvchimiz yana ijodga, adabiyotga qaytdi va juda to'g'ri qildi. Hali ko'p narsa aytilmagan Shukur Xolmirzayev haqida. Sirtdan aytildi ko'pisida. Uni ham shaxsini ichkariroq borib, ham ijodini, ham davr zamonga munosabatlarini tadqiq qilib, o'rganib aytsa, bo'lajak yozuvchilar uchun bu bir maktab. Nasrga tog' bo'lib kirib kelgan zot. Falakni tars yordi cho'ng qoyalari. Hayot qadar mangu, zaminday abad, Shukur Xolmirzaning hikoyalari. Shukur Xolmirzayev. Adabiyotni qismatiga aylantira olgan adib. Uni zamondoshlaridan biri kimsasiz orolda o'z xayollari bilan yolg'iz qolgan Robinzon Kruzoga qiyoslasa,
boshqalar esa hikoya janriga bemisil o'zgarishlar olib kirgan Hemingway'ga o'xshatardi. Bu tashbihlar ham bejiz emas albatta. Dormon. Tumanzor qo'ynida kezaman. Qarshimda Shukur Xolmirzaning dala hovlisi. Go'yoki poyonsiz yuzayotgan qayiqqa o'xshar. Tolqin eshkak eshayotir. Shukur Xolmirza. Shukur Xolmirzayev o'z istroblari qarshisida hamisha yolg'iz edi. Lekin u bu yolg'izligidan hech qachon nolimagan. Aksincha, shunday yolg'izlik adabiyotga nechog'liq kerak ekanligini u yaxshi bilardi. Ba'zida hamma narsadan o'zini ixotalagancha, o'zini unutgancha uzoq yozaverardi. O'xshin juda qattiq, dahshatli ishlardi Shukur Xolmirzayev. O'zi shu ishlash uchungina yashardi shekilli, yozish uchun. Yonma-yon dormondagi bog'da turganmiz, endi masal 3-4 ta eshik narida. O'xshin 3-chi qavatda yashardi. Bir vaqtda 20 tacha odam borib joylashdik. Hech kim 3-chi qavatga chiqmaydi. Hamma 1-chi, 2-chi qavatdan joy olishi kerak. Men endi birinchi marta borishim, bilmasdan 3-chi qavatdan joy berishdi, demasam borib, ular nimaga bunday qilyapti desam, Shukur akadan qo'rqar ekan hammasi. Chunki u odam ishlagan vaqtda shunaqa qattiq ishlaydi. Salomlashsangiz, salomga alik olmaydi. Faqat bosh irg'aydida, yuzingizga qaramaydi har holda. Chunki siz yuzingizga qarasa, siz bilan chalg'iydi. Ovqatga boradi. Odamlar bilan o'tirib ovqatlanmaydi. Ovqatini oladi-da, xonasiga kirib ovqatlanadi. Men endi uni nimaga bunday qilar ekan deb o'ylayaptim, lekin so'ramadim. Faqat o'zimcha javobini topdimki, u o'zining hayoti bilan yashamagan. U yozilayotgan asaridagi qahramonlarning hayoti bilan yashagan. Siz bilan men bilan gaplashsa, u o'zining hayotiga ko'chib qoladi. U ko'chishni istamaydi. U nargi hayotda yashash kerak. Shuning uchun telefonlari yo'q, birov chaqirsa chiqmaydi, odamlar kirsa qabul qilmaydi, faqat yozadi, yozadi, yozadi. Va bir kuni tugaydi. Ana endi tugagandan keyin boya 3-chi qavatga chiqmaganligining sababini bilaman. Endi undan qochib qutulib bo'lmaydi. Har ikkala o'sha xonada turardi. U bu uni uyida, uyida. Ijod xonasi ham shu, uyi ham shu, do'st yo'llarini kutadigan xonasi ham shu yer. Ba'zan kirib, ertalab yoki kechqurun yo'q o'zi chaqirganda, yo'q o'zim chaqirib kirganda, albatta mashinkada kichkina portativ mashinkasi bo'lardi. Shu mashinkada ustida kechasi bilan yozib chiqar. Asarlarga nazar tushar. Shunda birorta so'zni tuzatganini ko'rmaganman. Mani ham bir mashinkam bordi, o'p kelmadigan juda katta mashinka. Shunda yozganimda, agar oldim qo'lyozma qilmasam, u mashinkada yoza olmasdim. Hattoki bir nusxali narsalarni yozadigan bo'lsam ham, qayerdadir o'chirib, rezinkamni o'chirib boshqa qilib yurdim. U biror satrni, biror so'zni o'zgartirmasdi. Bir kun so'radimki, Shukurjon, biror so'zni o'zgartirmasdan, tahrir qilmasdan biror jumlani qanaqa qilib yozasiz? Desam, men adabiyotda 15-20 yildan beri bekor yuribman. U qo'sha-qo'sha uchastkalar solmadi. Qo'sha-qo'sha mashinalar olmadi. Nuqul ijod qildi. Shukur Xolmirzayev uchun bu dunyoda faqat ijod va adabiyot bor edi. Boshqasi uni sira qiziqtirmagan.
Siz bilen beni okşap yapılaşıp oturgen diye ben kop sezer edim. Şükürlük işlep oturar edin o. İşlep oturar edin o. Şu derecedeki onun için mesela siz hem, ben hem, özü hem bu obyekt dedi. Albatta bu degen insanın paskı oluş obyektimiz. İnsanın uluğlaydıgen obyektiydi. İnsanın adabiyatki obyekt buladıgen cihatlarını izlep oturar edin. Ve onu bu şey sohbetlerden kim var bu şey adabiyatki obyekt sıfatı da alıp kirar edin. Geçir kızım. Meni hamma vaqt faqat yozish qiziqtirgan. Yozish jarayonidan zavq olganman. Asar matbuotda chiqqach bir kun yarim kun xayolimda bo'lgan. Keyin yelkamdan oshirib tashlaganman. Davomi qiziqtirmagan. Men hayotimda shu odamning kundaliklarini, yon daftarlarini nashrga tayyorlayotgan payt yana bir narsaga amin bo'ldim, yana bir narsaga afsuslandim. Shu umrim davomida bir kundalik tutmaganimga. To'g'ri, o'sha ma'lum bir fikrlarni, o'ylarni, odam aytgan ayrim qarashlarni qog'ozga tushirib yuradigan odatim bor edi. Lekin maxsus alohida bir kundalik tutmaganimga afsuslanaman. Mana bu cheksiz sog'inch nomli maqola esimi yozishda ham mana shu o'sha xotiralardan foydalandim, lekin o'sha yon daftar bo'lganda men o'ylayman bundan ham yaxshiroq chiqqan bo'lardi. Odatda ba'zi yozuvchilar bo'shroq asarlarga ham oq yo'l tilab, sayoz kitoblarga ham katta-katta so'zboshlar yozib beraveradilar. Lekin Shukur Xolmirzayev bu borada o'z ko'ngliga qarshi bormagan. U rostini aytardi. Hatto ba'zi manaman degan adiblar avval Shukur Xolmirzayevni roziligini olib keling, undan keyin gaplashamiz deya o'zlari ochiq aytolmagan tanqidiy gaplarini Xolmirzayev orqali aytirishgani ham bor gap. O'rta miyona kitoblar, talantlilarning kitoblariga shu keyingi yillarda xususan katta-katta yozuvchilarimiz, shoirlarimiz, olimlarimiz yoppasiga so'z boshi yoza boshladilar. Bu yo'sha so'z boshi bilan u kitob yaxshi bo'lib qoladiganda edi. Suiiste'mol qildilar-da. Shukur aka suiiste'mol qildi demayman. Lekin bitta ikkita bo'sh narsalarga ham xayrixohlik qilib, foto berib shunaqa qilgan joylari bor. Shundan lekin o'zi pushaymon bo'lib yurardi. Pushaymon bo'lib yurardi. Shukur Xolmirzayev Abdulla Qahhorning ko'p shov-shuvlarga sabab bo'lgan Yoshlar bilan suhbat degan mashhur kitobiga muharrirlik qilayotganida yuqoridan sovuq shamol esib ishdan ketadigan bo'ladi. Shunda yozuvchi do'stlari bir yoqadan bosh chiqarib, uni yangi tashkil etilgan Guliston jurnaliga ishga joylaydilar. Afsuski, Shukur aka qizil mafkura tazyiqi ostida yana ishdan ketadi. Qom xatolar asarlar tahririyatga kela boshlagandanmi, ba'zan o'sha davrni rahbar yozuvchilari majburan kitoblarini asarlarini jurnalga chiqarasan deganidanmi qiynalib ketardi. Qiynalib ketib uyushmani muhokamalarida hatto aytardi, katta xalq yozuvchi xalq adiblarining ham asarlari bo'lmasligini shartta-shartta yuziga o'sha yig'ilishda aytib juda bir kunchagil bilan qaytargan romanlari ko'p bo'lgan. Ana shunday holatga chiqisha olmay qolgan. Shundan jurnaldan ham ishdan ketgan adib Sharq yulduzi jurnalida ham uzoq ishlay olmaydi. Ko'pgina yaroqsiz asarlarni qaytargani uchun vaqtincha ishdan bo'shab turishini iltimos qilishadi. Yozuvchi butunlay ketadi. U adabiyot manfaatini hamma narsadan ustun qo'yar. Bu borada murosaga bora olmas edi. Bu
bir yığılıp gidiyordu. Cüda, hamma ciddi. Ve koluğa papirosunu olmadan, hala tutatılmadan sigaretini. Başında şlepa, oturgan cöyde, birinci Katar'da oturuptu. Cüda, sigaretli kolumu kurtardı. Menge mümkün mü? Dedi. Ha, demek yap Şükür Can, dedi. Mayrıs git etken, gapir etken adamım toktadı. Ben bir de çekip birey dedi. Odapın odapsızlığını karayın. bu şimdi atelep. Çünkü yani o gapir etken adam şu kadar kireksiz. Gaplarını şu kadar ciddiyet bilen. Yani adamlarla manal geleydiken kılıp gapir etti ki, şu adamını sındırış için hem bana, bana şimdi itibar bulundu. Bazen bazı yazıcılarımız, icatkarlarımız bu yüzünü icadından kurmuştan kuru, minberlerde kurmuştan yaş görüldü de. Ülge de uşak kırıp çöpe görüldü. Yok, onu da unakamazdı. O meşhur yazıcılar sayısı bir iki meclislerde geçip de gapırdı. Yıllık meclislerde uşa edebiyat hakkında, yıllık kılıngan işler, edebiyattaki işler hakkında profesyonel yazıcı sıfatla gapırdı da o. O bilardı o. Mesela hikaye, şu matının var mı? Şunday karab bilardı, bunu kon grupası kanaka, bunu ahangi kanaka, usullü kanaka, bitti ki bilardı. Adabiyatının faciası, istedodlar yokligi demez. Adabi şahslar yokligi tufaylidir. Adabi şahsları bolmagan adabiyat, yaltaqona adabiyat bolib kelgan. Şu manoda, Şükür aka adabi şahs edi. Ro'za aka Şükür Xolmirzayevning portretini juda yaxshi mehr muhabbat bilan chizgan. Katta qalb egasini ocha olgan. Katta mehr muhabbat bilan ochilgan. Ya'ni qarasangiz o'sha Şükür aka xos harakatlar, yuzdagi ifoda Şlepa endi uni kishining doimiy bir hamrohi bo'lgan ashyo deyish mumkin. Mana shunday holatda o'sha asablarning tarangligi ham bor. Shukr aka ichida shiddatni, hayajonni va ayni paytda asabiy titroqlari ham shu mana shu portretda o'z aksini topgan deb o'ylayman. Men hayotga muxlisman, yashamoqqa vaqtim yo'q. Bunda bari naqtirur, mening o'sha naqtim yo'q. Osmon boqi, yer mangu, hayot abadiy bo'lsin. Men uchun sen baxtli bo'l, mening esa baxtim yo'q. Shu 4 satr she'rda birinchi satrini men hayotga muxlisman, yashamoqqa vaqtim yo'q degan satrda Shukr aka. Bu meni satrim. Bunu menga berasan degan gapni aytganda men juda quvonganman. Azbora endi bir erkalari bir samimiyat bilan bu gapni aytgan. Men hayotga muxlisman, yashamoqqa vaqtim yo'q. Shukr aka chindan hayotga muxlisi. Bu satrga, bu to'rtlikka kelgan Shukr Xolmirzayev deb sarlavha qo'yildi. Shukr aka shu oxirgi nimalarida shu 60 yoshlardan keyin bir gap aytgan sabr voy. Inson shu vaqtida yozib qolish kerak ekan. Sababi bizni yoshimizga kelganda aqling charxlangan, peshlangan bo'lishi mumkin. Yozish manevrlarini hammasini egallagan bo'lishi mumkin, lekin hatto ilhoming ham kelishi mumkin. Lekin shu narsani sarflashga kuch topolmay qolar ekansan. Bu yomon narsa ekan. Biz bu narsani kutmaganmiz. Har qalay endi yaxshimi yomonmi yozib yurib puzu, lekin mana shu qarilikning pand beradigan tomoni shunday ekan. Mening Gamletligimni bilmasangiz kerak o. Talabaligimda Shakespeare'ning bu asarini bir tunda o'qib chiqib, bir necha kun uxlolmay yurganman. Miyamda negadir
Men Gamlet bo'lsam kerak. Shakespeare men haqimda yozmaganmikin deganga o'xshash fikrlar aylanib qoldi. Allohning irodasimi? Universitet dram to'garagida shu asar sahnada qo'yiladigan bo'lib qoldi. Shukur Burxonov meni Gamlet roliga taklif qilib qolsa bo'ladimi? Darhol rozi bo'ldim. Ozo Sharofiddinov aytadiki, Shukur Burxon kafedramizga janjal qilib kelar edi. Bu Shukur aytayapti, bu qandaydir bir narsalar qoralab yuraman degan gapni gapirdi. A buyuk artist-ku bu. Bu buyuk artist bo'ladi. Sizlar buni yo'ldan urmanglar deb dedi, bizga shunaqa ma'lumot bilan tana bilan kelgan joylari bor dedi. Gamletning istirobi Shukur Xolmirzayevga ham begona emasdi. Gamlet Shukur Xolmirzayevning o'zi edi. O'z qadrini biladigan qalamkash ham o'z shaxsiga qiziqish suyganidan zig'ircha g'am yemaydi. Masalan, menga kelsak, parvoyim palak. Meni butkul unutsalar ham g'am yemayman. Nachora deb qo'ya qolaman. Adamni jildlar haqida gapiradigan bo'lsam, o'zlari hayotliklarida birinchi, ikkinchi jildlarni adamga ko'rish nasib etgan edi. 3-chi hamda 4-chi jildlari vafot etganlardan keyin nashr etildi va o'zlarining o'sha vasiyatlariga ko'ra men o'sha ena qizim Sayyorajon xayrlashuv xatini ham shu 3-chi jildga kiritdim. Mani hozirgi kunda yagona maqsadim, yagona bir orzuyim mana shu jildlarni keyingilarini chop ettirish, nashrga tayyorlashdir. Va mana shu barcha qissalari 5-chi jildga jamlangan. 6-chi jild ham o'zini juda qadrliligi bilan menimcha ajralib turadi deyman, chunki odam hayotlik paytlari mana shu 60-chi yillardan boshlab to umrlarini oxirgacha adabiy maqolalar, taqrizlar, suhbatlari ko'p chiqqanki, lekin shular biror marta 45 yil davomida hatto birorta kichkina to'plam bo'lib ham chop etilmagan. Shuning uchun mana shu 6-chi jildga men odamni 60-chi yillardan to umrlarini oxiriga qadar yozgan maqolalari, taqrizlari, turli adabiyot haqidagi, ijod haqidagi, ma'naviyat, ma'rifat haqidagi, qadriyatlarimiz haqidagi qarashlarini, asarlarini kiritganman. Shukur Xolmirzayev hikoya va qissalardan tashqari bir necha romanlar yozdi. So'nggi bekat, Qil ko'prik, Ola buji, Dinozavr. Dastlab u Ola buji degan romanni yozdi. Bu romanda o'zini boshqa bir muhitga kirib qolgan. Muhit uchun begona va o'zini olabuji sezgan odamning fojiasini aks ettirishga harakat qildi. Keyin undan kelgan dinozavr romanini. Bu meni ko'zim oldida yoza boshlagan roman. Dastlabki fasllarni o'qib berardi. Keyingi bo'lgan voqealarni aytib berardi, bunday bo'lardi. Keyin uni aytib bergandan keyin o'qisam, Shukur Xolmirzayev shunaqangi ko'zi o'tkir, nigohi o'tkir, xotirasi o'tkir yozuvchi ediki, tabiatda, hayotda bo'lgan mayda-chuyda detallarni ham, tafsillarni ham xotirasi olib qolar ekan. Agar dinozavrni boshqa asarni o'qiyotgan bo'lsangiz, tafsillar bilan, detallar bilan to'la. U manzarani nihoyatda aniq beradi. Dinozavrni qayta yoza boshladim. Ilgarilardan farqi, bosh qahramonni o'zimdan ajratmadim. Shunday silliq va ravon ketdiki, o'zim-o'zimni yaxshi ko'rib ketdim. Demak, eng iblisni tasvirlaganda ham o'zim bo'lay. Dinozavr romani Xudo xolosa chop etilish arafasida bu asar 3 qismdan iborat. Birinchi kitobi afsuski yozilib tugatilgan, keyingi ikkalasiga yozuvchi ulgurmagan. Dinozavr mening ishongan bog'im, suyangan tog'im. Shu mening bu hayotdagi, qismatdagi eng mazmunli ishlarimdan biri. Dinozavr qirilib ketaveradi, ammo tirqishlarda suvaraklar yashayveradi degan bir katta fojiaviy bir
formula unga asos qilingan deb o'ylayman. Unda asosan ziyolining, yozuvchining, kinoshunosning qismati yotadi. Shukur Xolmirzayev shunchaki yozishni istamas edi. U hikoyachilikda zabt etgan yuksak cho'qqilarni boshqa janrlarda ham egallamas ekan, yaxshisi yozmay qo'ya qolgan ma'qul degan to'xtamga kelgandi. Lekin afsuski, trilogiya bo'lish kerak bo'lgan dinozavr romanining faqat bittagina kitobi yozildi xolos. Qolgan ikkita kitob yozilmay qolib ketdi. O'limidan bir yilcha oldimmi bir kun keldi. Menga go Ibrohim boy derdi, go mulla derdi, shunaqa. Aytdi shu mulla dedi. Meni ham dedi bog'lab qo'ygan yo'q dedi. Shu bir mikrofon, magnitofonni yonimizga qo'ysak dedi. Ikkalamiz bir suhbat qilsak dedi. Bir kitob qilsak dedi. Faqat shart shuki majbur qilmaymiz dedi. Qachon bo'ladi? Kayfiyat bo'ladi. Men borsam, sen bor, kelsam, kayfiyating bo'lsa aytasan. Menga ham shunday kayfiyatim bo'lmasa aytmayman. Xullas kalom shu ishni qildik. 12 ta kasetaga, tasmaga shuni ko'chirib, shu ovozi endi qoldi shu odamda. Endi diskka ham ko'chirdik, endi xudo xolasi qog'ozga tushirib shuni nima qilamiz? Agar u qayrat deyman shularni qilgan ekan o'zidan u yerda endi bolaligi bormi adabiyotga kirishi bormi to mana shu keyingi kunlarigacha o'z og'zi bilan hikoya qilib bergan bunoqa iqrornoma bunoqa e'tirof o'zi haqidagi bu juda kam bo'ladi keyingi Tursqol Mirzayev va ketma-ket umrini oxirida o'sha qaysi bir gazetada hikoyalardan tashqari o'chirtlarni boshqalarni e'lon qilganda keyin kimlarga yetganki gazeta faqat Shukur Xolmirzayevni asarlaridan to'lib ketyapti-ku deb muharrirlarga tanqid berishgan keyin muharrirlar ham Shukur Xolmirzayevga endi siz asar kamaytirmasangiz gap eshityapmiz degan endi o'sha muharrirlarga shu gapni aytgan uni do'stlari bo'lgan to'g'rirog'i o'zimning do'stim deb o'ylagan odamlar. Shukur Xolmirzayevning adabiyotga qilgan bemisil xizmatlari taqdirlanib, 1991-yilda O'zbekiston xalq yozuvchisi unvoni, 1999-yilda Mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlandi. Adamning 60 yilliklari O'zbekiston Milliy universitetida nishonlanishi munosabati bilan o'zlari yozgan taklifnoma matnidan bir parcha. Aziz birodar, qarangi, 60 ga ham kirib qolibman. Orqaga qarasam, yo'l yo'q. Oldinga qarasam, manzil yaqin. Sizga o'xshagan diltortar birodarlar bilan didor ko'rishmak ishtiyoq tug'ildi. Toki 1-2 soat chaqchaqlashib o'tirgach, anavi manzil uzoqlashsa. Sizga ehtirom bilan Shukur Xolmirzayev. Adabiyotda shaxslar kam tug'iladi. Ular hayotni tark etishgan edi. Adabiyotning yarmi o'pirilib ketgandek tuyuladi kishiga. Yo'q, adamsiz mumkin emas. Kunlar, oylar, haftalar adam doim biz bilan birga. Ularning yodi, ularning ruhi biz bilan. Ha, men bilan. Xalqda vaqt davolaydi degan gap bor. Lekin men bir narsaga amin bo'ldim. Vaqt davolamaydi. Vaqt shunchaki o'taveradi, masofa uzoqlashaveradi. Lekin ayriliqning azobi, yo'qotishning og'rig'i, sog'inib yig'lashlar so'nggi nuqta qo'yilgandagina barham topadi.